Hürmetli yurttaşlar, aynı adamda biz Qo'chqorli ota ziyoratgohida turibmiz. Aslida reportajni men tepadan qilmoqchi edim, lekin shamol bo'lganligi uchun ovoz albatta qandaydir xira bo'lib qoladi, shuning uchun pastdan qilyapman. Mana hozir Qo'chqorli ota ziyoratgohining ichki qismida turibmiz. Iloji boricha sizlarga ma'lumot berishga harakat qilaman. Tepa tarafimizda g'or bor. Mana bu yo'l orqali chiqib ketiladi biriz bitta zinadan. Bu yerda esa ziyorat qiladigan xonalar, ya'ni joylar. Bizning pastimizda esa albatta 17 elementdan iborat Qo'chqorli ota chashmasi bor. Bu chashmadagi mana baliqlarni qarang. Ko'ryapsizlarmi? Qanday go'zal, qanday maftunkor. Albatta bu baliqlar aytilishicha Nurota bilan yo'li bog'langan, Nurotadan keladi degan so'zlar ham uchraydi. Buni rivoyatlar tarqasida aytadi. Endi bu qanchalik haqiqatga yaqin yoki uzoq bilmayman, lekin albatta har bir aytilgan rivoyatning tagida ma'lum miqdorda haqiqat yo'qilgan bo'ladi. Demak, azizlar, mana shu Qo'chqorli ota ziyoratgohining mana shu darajaga kelishining asosiy bosqichi bu mustaqillikimizning ilk yillarida ro'y berdi. Undan oldin mumkin emas edi, bilasizlar, mustabid tuzum davrida. Mana bu yerda yozuv ham bor. 1991-yil Usta Turkman tomonidan qurilganligi haqida belgi, ya'ni bu ziyoratgohning mana shu darajaga kelishida Usta Turkman bobomizning rahmatli joylari jannatda bo'lsin, qilgan mehnatlari, sa'y harakatlari beqiyos darajada yuqori. Demak, azizlar, mana ziyoratgohning hovuzi, hovuzning tepa tarafida esa mana so'rilar qo'yilgan. Ko'ryapmizki, yoz oylarida mana buni tepa qismi yopiladi, maxsus buyradan to'qilgan. Va bu yer albatta o'zgacha shukuh va jannat makon bir go'sha sifatida albatta yoz oylarida ko'pdan ko'p ziyoratchilarni o'ziga maftun etadi. Demak, bu yerning vujudga kelishi uzoq tarixga ega, bu bir asr yoki ikki asr emas, kamida o'sha 15 asrlarga borib taqaladi. Ya'ni bu uzoq bir ming yillik evolyutsiyani bosib o'tgan. Men ko'rsatmoqchi bo'lgan asosiy jihat shundan iboratki, Qo'chqorli tarixining boshlanish nuqtasi hisoblangan mana shu yerdan qulayroq bo'ladi deb o'ylayman. Mana qo'rg'on. Qo'rg'onni ko'rsatishim kerak. Mana qo'rg'on, ko'rib turganlaringizdek, qarshimizda Qo'chqorli ota qo'rg'oni turibdi. Demak, 1,5 ming yillik tarixdagi qo'rg'on, qo'rg'onning pastki qismida esa 300 yillik tarixga ega masjid joylashgan. Masjid bugungi kunda devori saqlab qolingan va buzilib ketgan. Darhaqiqat, azizlar, bu yerning tarixi o'z navbatida mana shu hududimizdagi ziyoratgohlardan bo'lgan Ostona bobo ziyoratgohi bilan chambarchas bog'liq, chunki aytishlariga qaraganda bu yerga mana shu Ostona bobodan kelgan shayxlar kelib mashvarat o'tkazgan, mana shu yerda yig'imlar qilgan va albatta aytiladiki, azizlar xudo emas, lekin xudodan judo emas dedi. Azizlarning hoki qadami yetgan joylar ham, aziz bilasizlarki, hurmatli yurtdoshlar, ulug' hisoblanadi. Shuning uchundir bugungi kunda albatta bu yerlar o'ziga xos bir ziyoratgohga aylangan. Kimki bir nima yaxshi niyatlarda qadam ranjida qilsa, niyatlari albatta ijobat bo'ladi. Biz mana Qo'chqorli otani kirish qismiga yana yetib keldik. Mana shu qismdan kiriladi va har bir kelgan bu yerga ziyoratchining qalbida iliqlikni paydo qiladigan salqinlikni albatta biz ichkariga qadam qo'yib his qilishimiz mumkin. Bu yer xuddi o'zlaringiz bilgandek va ko'rgandek Qo'chqorli ota ziyoratgohi bo'ladi.
Hurmatli yurttaşlar, bu yer haqida hali biz maxsus ko'rsatuvlar olamiz va bu yerni tarixini sizlarga jonlantirib borishda qo'ldan kelguncha harakat qilamiz. Sog' va salomat bo'ling aziz va hurmatli yurttaşlar.